Mana ko'rib turibsiz, hozir biz to'paning so'mbori ustidamiz. Ayni daqiqalarda hozir ijtimoiy tarmoqlarda fake xabar tarqaldi, ya'ni to'g'on buzilib ketdi va to'g'onda suv sizib chiqish holatlari kuzatilyapti degan noxush xabarlar chiqdi. Ayni daqiqada biz to'g'on ustidamiz va hech qanday bu yerda buzilishlar yoki to'g'onda suv sizib chiqish holatlari kuzatilmadi. Mutasaddi xodimlarimizning aytishiga qaraganda to'polang suv omborida emas, to'polang suv omboridan 50-60 metr yoki 150 metr pastroqda joylashgan GESda yangi quvur o'rnatilish jarayonida o'sha quvurdan nosozlik kelib chiqqan. Bu yerda hech qanaqa xavotirli o'rin yo'q va biz suv omborini ustidamiz. Bu yerda hech qanaqa suv sizib chiqish holatlari mavjud emas. To'polang suv ombori to'g'oni bilan bog'liq muammolar mavjud emas. Xavotirga o'rin yo'q. Ayni paytda ushbu nosozliklar to'liq bartaraf etilmoqda. Ko'rib turganlaringizdek, To'polang daryosiga yagona suv quyilish nuqtasi va mana bu yerda hech qanaqa nosozlik kelib chiqmagan. Ko'rib turganlaringizdek, suvning tiniqlik holatini ko'rayotgan bo'lsangiz, tiniq va shaffof holatda. Bu yerda hech qanday suv sizib chiqish holati kuzatilmagan. Asosiy nosozlik bundan bu kolsovoydan bundan 500-400 metr narida joylashgan binoga turba orqali suv borib quyiladi. Bu avariya holati shu to'polang GESda quvurlarida ishlar olib borilayotgan edi. Shu yerda bir turba sal yorilib, shu yerdan 40 kub suv chiqqan. Bu hech qanaqa muammoni keltirib chiqarmaydi. Mana hozir to'g'onni ko'rib turibsizlar. To'g'onda hech qanaqa muammoli joyi ham yo'q. Mana suvimiz hozir 378 million suv bor. Hozirgi vaqtda 160 kub atrofida suv chiqyapti. Bizni kanalimiz 600 metr kub sekundga suvni qabul qila oladi. Mana to'g'onda suv sizib chiqish holatlari yo'q. Bu aholiga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Bu hozirgi vaqtda bu ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri informatsiya ketib qolgan. Bizni to'g'onimiz juda chidamli. Bemalol xalq ishonishi mumkin.